Assalomu alaykum. 4-chi usulga ham yetib keldik. 4-chi usul oldingi usullardan ko'ra osonroq. Ya'ni o'rganish uncha qiyin bo'lmaydi hamda bu usullarni ya'ni 4 usulni keyingi darslarimizda qo'llaymiz. Lekin eng ko'pi faqatgina 4-chi usuldan foydalanamiz. Shuning uchun yaxshilab 4-chi usulni o'rganib olinglar. 4-chi usulni amalga oshirish uchun yana отрезок instrumentidan foydalanamiz. Belgilaymiz. Bu usulda bizaga absolyut koordinatlarning uncha ahamiyati bo'lmaydi. Mana bize oldingi usullarga yani ikinci usul üçüncü usulga o'xshab xohlagan joyda nuqta qo'yamiz. Yani mana xohlagan joyda nuqta qo'ydim. Ana endi ko'rayotgan bo'lsanglar qo'ygan nuqtam bilan kursor orasida menda chiziq paydo bo'ldi. Yani oldingi darslarda ham ko'rgan edinglar. Bu chiziq bekorga emas. Ya'ni bu chiziq bizaga chizilishi kerak bo'lgan chiziqning yo'nalishini bildirib turadi. Ya'ni biz aytaylik, mana bu yo'nalishda chizmoqchi bo'lsak, mana hozirgi ko'rinishda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu yo'nalishda chizmoqchi bo'lsak, shu holatga qo'yib turib, biz ma'lum bir qiymat kiritsak, ya'ni chiziqning uzunligini kiritsak, bizga shu yo'nalishda kiritgan qiymatimiz uzunligida AutoCAD bir chiziq chizib beradi. Mana aytaylik, tepaga qaratdik. Yana o'sha komanda paneli orqali qiymat kiritamiz. Ya'ni bizda bosishimiz shart emas. Biz xohlagan joy kursorni olib borib qo'ysak bo'ldi. Chap knopkasini bosishimiz shart emas. Mana yo'nalishini ko'rsatdik. Endi qiymat kiritamiz. Aytaylik 10. Mana qiymat kiritdim. Endi enter bosaman. Mana enter bosganimdan keyin ko'rishimiz mumkin. Men ko'rsatgan yo'nalishda menga 10 qiymatga teng. Ya'ni 10 mm deb tushunsagan bo'ladi. 10 mm ga teng chiziq chizib berdi. Endi intellik pastga qaratamiz. Bu yerga 15 qiymatga teng, ya'ni komanda paneliga ahamiyat bersanglar 15 qiymat kiritdim hamda enterni bosaman. Endi keyingi chizig'im ko'rsatgan yo'nalishimda 15 qiymatga teng chiziq chizib berdi. Bu usul bilan ko'p foydalanamiz, lekin bir qiyinchilik bor bizda. Ya'ni biz oldingi usullarda gorizontal hamda vertikal chiziqlarni hech qanaqa muammosiz chizayotgan edik. Lekin bu usulda gorizontal vertikal chizishning ilojisi yo'q. Bir narsa yordamisiz. O'sha narsani hozir ko'rib chiqamiz. Biz harakat qilishimiz mumkin. Mushkani gorizontal holatga qo'yishga harakat qilishimiz mumkin. Mana qo'ydik. Bizga ko'rsatib turibdi. Gorizontal ko'rinishda, ya'ni точно gorizontal. Qiymat kiritamiz 10, enter bosamiz. Mana. Bizga bu juda ham to'ppa to'g'ri chiziq bo'lib ko'rinmoqda. Lekin men sizlarni ishontirib aytishim mumkin. Bu hech qanaqa to'g'ri chiziq emas, hech qanaqa gorizontal chiziq emas. Ma'lum bir gradusga, ya'ni ma'lum bir burchakka qaysidir tomonga og'gan. Hali keyingi darslarda tekshirishni o'rganib olgandan keyin o'zingizlar tekshirib ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun escape tugmasi bilan atmena qilib hammasini belgilab delete tugmasi yordamida o'chirib tashlaymiz.
Endi bizga yordamchi kerak, ya'ni faqat gorizontal, faqat vertikal chizish uchun. Ya'ni vaka biz xohlagan burchakda chiza olmaymiz, lekin faqat vertikal, faqat gorizontal usulda chizishimiz mumkin. Shu asosida biz oddiy ko'rinishdagi fasadni yoki oyna romlarini yoki da oddiy ko'rinishdagi planni bemalol chizishimiz mumkin. Endi biz yana atrezk tanladik, nuqta qo'ydik. Ana endi faqat gorizontal, faqat vertikal usulda chizish uchun menga pastdagi rejimni yordam beradi. Aniqrog'i bitta rejim. Biz hammasini hali ko'rib chiqamiz. Bizga faqat bitta dona rejim, mana bu rejim kerak bo'ladi. Rejim o'rta. O'rta rejimi. Sizlarda ko'rinmayotgan bo'lsa kerak, yozuv rejim o'rta degan, lekin o'zingizda AutoCAD'da kursorni olib kelganingizda yozuv chiqadi rejim o'rta degan. Endi shu rejimni yoqishimiz kerak, ya'ni bu yoqilmagan. Yoqish uchun ustida bir marta mushka bilan bosaveramiz, ya'ni chap knopkasi bilan. Ana endi yoqilgandan keyin rangi o'zgardi. Ana endi ko'rib turganingizdek, kursorni qatga olib bormay, menda majburiy yoki gorizontal yoki vertikal chizish mumkinligini ko'rsatib turibdi. Hamda kursorni yonida o'rta degan yozuv turibdi. Ya'ni keyin chizig'ini uzunligi hamda kichkina belgi 0 gradus degan yozuv turibdi. Hamda tepaga, o'ngga hamda pastga, ya'ni 0 gradus, 90 gradus, 180 gradus hamda 270 gradusda chizishimiz mumkin. Endi biz birinchi yo'nalish ko'rsatayotgan edik, ana endi bizda aniq 0 gradusda chizadi. Biz yo'nalish ko'rsatdik, hech narsani bosmaymiz, faqatgina qiymat kiritamiz, misol uchun 10. Enter bosamiz. Mana bizda aniq 0 gradusga teng bo'lgan, uzunligi 10 qiymatga teng bo'lgan chiziqni chizib berdi. Endi pastga qaratib kursorni yana o'sha 10 qiymat kiritamiz. Chap tarafga qaratib 10 qiymat kiritamiz, enter bosamiz hamda tepaga ham zamknuch komandasidan foydalanishimiz mumkin. Uni farqi yo'q, xolasak zamknuch, xolasak buni chizib tugatishimiz mumkin. Tepaga kursorni qaratib 10 qiymatni kiritib enter tugmasini bosamiz. Ana endi bo'ldi. Instrumentdan chiqish uchun, ya'ni chizish holatini tugatish uchun escape tugmasini bosamiz. Ana bo'ldi. Bizda kvadrat hosil bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, 90 gradusga teng bo'lgan chiziqlarni chizish uchun biz bu usuldan foydalanishimiz mumkin. Bu usul juda ham oson. Maslahatim, bu usul yordamida kamida bitta plan yoki da bitta fasad yoki da bitta rom chizishdan maslahat berardim. Mana keyingi darslargacha xayrlashib qolaman. Bizda boshlang'ich kursimizni tugadi deb o'ylasak ham bo'ladi, ya'ni ba'zi bir kursimizni tugadi. Biz chizish usullarini 4 xilini ko'rib chiqdik. Endi mana bu instrumentlarni bitta-bitta keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Mayli, keyingi darslargacha.